deraza ortida qishning so'nggi kunlari fevral ammo futbol maydonida yozning qaynoq tafti seziladi futbol bo'yicha ayollar va erkaklar terma jamoasi 2022 yilgi mavsumga o'zbekiston chempionatiga hozirlik ko'rishmoqda kundalik tizimli mashg'ulotlar okmk sport majmuasida sun'iy chim yotqizilgan maydonda olib boriladi bu yerda futbol bo'yicha oliy liganing okmk women ayollar jamoasi hamda 1 liganing U16 va U14 jamoalari shug'ullanishadi okmk tv telekanalining ijodiy jamoasi mashg'ulotlardan birida ishtirok etib okmk women jamoasi murabbiyi davronjon rasulov bilan o'tgan yilgi mavsum muvaffaqiyatlari haqida suhbatlashdi o'tgan ikki ming yigirma birinchi yilda ayollar futbol jamoamiz uch davradan iborat bo'lgan o'zbekiston chempionatida qatnashdik ayollar o'rtasida oliy liga chempionatida birinchi ikkinchi davralarda yuqori beshta o'rinlikni olgan jamoalar alohida yana uchinchi davrada bahs olib borishdi u bahslarimizda yuqori beshta oltitalik jamoalar orasida qatnashdik chempionat davomida o' o'n ikkita jamoa qatnashgan bo'lsa biz ikki ming yigirma birinchi yilda ayollar jamoamiz beshinchi o'rinda yakunladik undan tashqari U16, 16 o'n olti yoshgacha bo'lgan qizlar jamoamizda respublika bo'yicha uchinchi faxrli uchinchi o'rinni egalladik yana undan kichik bo'lgan 14 to'rt yoshgacha bo'lgan qizlar jamoamiz ham respublikada birinchi o'rinni qo'lga kiritdik sezon mobaynida kichik qizlar jamoamizga qo'yilgan maqsadlarimiz deyarli to'liq amalga oshirildi e, amalga oshirdik va e, o'z xohlagan natijalarimizga erisha oldik ikki ming yigirma birinchi yilgi mavsum tarixga kirdi bugun qizlarimiz mart oyida boshlanadigan mamlakat chempionatida yuqori natijalarga erishish uchun ruhan va jismonan hozirlik ko'rishmoqda mashg'ulotlarning bir qismi sport zalida o'tkaziladi bu yerda qizlar kuch doğrudan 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 va chidamlilikni rivojlantirish ustida ishlashadi qolgan mashg'ulotlar to'g'ridan to'g'ri maydonda olib boriladi murabbiylar ilhom xanjariyev va davronjon rasuljonovlar rahbarligida qizlar to'p bilan tillasha olish mahorati ustida ham hamda turli taktik <Sessizlik> uslublarni ham o'zlashtirishadi jamoamizda o'zgarishlar katta bo'ldi yoshardik desak ham bo'ladi maydon markazini kuchaytirish uchun endi yosh kattaroq o'yinchilarimizdan shu metallurgdan 3 ta qiz oldik himoyamizni orqa joy qismiga mohira jo'raboyeva maydon markaziga Rushana Safina va jamoamizni hujum qismiga hujumchi namangan navbahor jamoasidan nilufar dadajonova oldik undan tashqari yana kichik qizlarimizdan 5 kishini oldik jamoamiz deyarli yosh yaş yoshardik xudo xohlasa bu yilga maqsadlarimiz katta xudo xohlasa yaxshi o'rinlarni egallash niyatimiz bor yana bir e'tiborga loyiq joyi biz olmaliq shahrimiz o'zimizni tarbiyalanuvchimiz o'zimizni olmaliq shahar futbol klubimiz bolalar futbol maktabi murabbiyi ruslan gamadiyev qo'lda o'z faoliyatini boshlagan futbolchi qizimiz jamoamiz uzoq yillardan beri sardori bo'lib kelgan kamila zaripova bu yildan boshlab turkiya chempionatida Trabzon Sport jamoasi bilan klubi bilan shartnoma imzoladi xursand bo'ldik jamoamiz o'zimizni tarbiyalanuvchimiz chet el yevropa chempionatida deb hisoblaydigan bo'lsak yevropa chempionatida o'z faoliyatini boshladi xudo xohlasa yana bir katta yangiliklarimizdan bu jamoamiz amk futbol klubimizi qizlar jamoamizni tarixida birinchi marta endi chet eldan legioner futbolchi taklif qildik o'tgan ikki mavsum davomida qirg'iziston chempionatida eng yaxshi futbolchi eng yaxshi darvozabon unvonini qo'lga kiritib kelgan aqiloy sodiqovani hozir bu yildan boshlab bizni jamoamiz sha'nini himoya qiladi bizni darvozamizda xudo xohlasa darvozamiz qo'riqlaydi jamoaga yangi tajribali futbolchilar kelib qo'shildi ulardan biri qirg'izistonlik legioner darvozabon akilay sadikova futbol bo'yicha qirg'iziston chempionatining eng yaxshi o'yinchisi ikki ming yigirma birinchi yilgi mamlakat chempioni deb tan olingan ayni kunlarda akilay jamoaning boshqa darvozabonlari qatori futzal muxlislariga agmk jamoasining tajribali darvozaboni sifatida yaxshi tanish abbosbek o'lmasbekov qo'l ostida mashg'ulotlar olib bormoqda. 11 Jamoaning yangi a'zosi akilayning ta'kidlashicha sport bu uning hayoti kichkinaligida raqs va futbol o'rtasida tanlov bo'lganida u aynan futbolni tanlaganligini to'lqinlanib gapirib berdi uni bu sportga dugonasi olib kelgan ko'pchilikning nazdida futbol bu erkaklar o'yini deb qaraladigan fikrga qarshi akilay shunday deydi sportda ayollar va erkaklar degan ajratish yo'q u hammaniki orzulari bir olam akilaydan mavsumda muvaffaqiyatli chiqishlar kutib qolamiz keyingi hafta oliy liga jamoalariga qura tashlash marosimi bo'lib o'tadi mart oyida esa futbol bo'yicha o'zbekiston chempionatining birinchi tur o'yinlari boshlanadi agmk Women jamoasi esa o'z oldiga jiddiy va mas'uliyatli vazifalarni qo'ygan 2022 yilgi mavsumimizga rejalarimiz katta endi oliy liga jamoamiz bilan xudo xolisi qiyin bo'lsa ham oliy katta sovrinli o'rinlarga kurashishga harakat qilamiz kichik qizlar jamoamizda ham maqsadimiz yagona bitta shu o'sha xudo xohlasa chaligi chempionligimizni munosib himoya qilish xudo xohlasa yana chempion bo'lish orzusin olmaliqlik sportchilarning chiqishlarini okmktv telekanali efirlari orqali kuzatib boring jamoaga esa mavsumda omad tilaymiz туда <laughs>